Assalomu alaykum futbol muxlislari va futbolsevar do'stlar. O'zbekiston va dunyomizda ro'y berayotgan eng so'nggi va qiziqarli xabarlar bilan ushbu kanal o'z ishini boshlaydi. Agar siz kanalda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Xabarlardan birinchilar qatorida xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun ushbu videoga like bosishni unutmang. Turkiya Superligasining 10-turida Istanbul Başakşehir safarda Antalyaspor bilan ko'z sinashib 4-0 hisobda g'alaba qozondi. Legionerimiz 22-daqiqada jamoadoshi uzatgan to'pni bir urinishda Antalyaspor darvozasiga joylab qo'ydi. O'yinning qolgan daqiqalarida Nuno da Costa bir juft gol urib, hisobni yirik ko'rinishga olib keldi. Muhim uchrashuvda nuqta qo'yish baribir Eldorga nasib qildi. Hamyurtimiz 88-daqiqada jamoadoshi Armin Aret uzatgan to'pni yana darvozaga joyladi. Eldordan dubl, hisob 4-0. Hozirgacha yakunlangan o'yinlar natijasidan keyin Eldor Shomurodov gollari sonini 6 taga yetkazib oldi va Turkiya chempionati to'p urarlari bahsida 2-o'ringa ko'tarildi.